Assalomu alaykum. Qalaysizlar, aka-ukalar, yaxshimisizlar, charchamasizlarmi? Sovuqlar bilan charchab yuribsizlarmi? Gaz, svet o'chmoqdim ish qilib. Yaxshi bo'lsin ish qilib. Mana bizda yana qor yog'ib bir to'xtadi. Qorlar yerivotdi. Kechqurungacha yillatadi lekin. U aniq. Kunduzi yaxshi bo'lib turgani bilan Xo'p, bizga Zubur Motoblog kiyuvdi, yangi motoblog. Shuni endi xonaqamizga qarab nima deydi? Sovuyib, sovuyib bo'lsa ham sharoitga qarab to'g'riladik qo'ldan kelgancha. Azgina ish qoldi, tok sistemalarini ham ko'rib, o'lchab, joy-joyiga qo'yib, oboritini o'lchab Aborotlik yomon baland ekan 3100 aborotda ekan. Bunaqasi deydi-yu. Anchani 100 tadami, 10 tadami bitta chiqib qoladi. Ko'p 2.5 aborotdan balandroq bo'ladi. 2800, 2900 gacha chiqib boradi. Ararada shunaqa 3000, 3000 dan oshig'i chiqib qoladi. Shuniki iminda shunaqa ekan, lekin o'zi gaz berganda ham vingillagandan bilardim o'zi, o'ji baland baland to'g'ri buni aborotda dedim. Agar mana shu aborotda yuraversanglar, qatidir yorib aniq chiqadi-da. Aniq yorib chiqadi. O'shaning uchun men shu narsalarni hozir to'g'rilab qo'ydim, pastda hammasini qilib qo'ydim. Sizlar baribir har doimgidek narsa ko'rganmiz deysizlar, baribir yana sizlarga ko'rsatib, bir chekadan ko'rsatmasdan turib shu narsani shunda ko'rsataman. Qilib qo'yganlarimni qaytgan nima qo'yib, qandoq qilib qo'yganlarimni shunda ko'rsataman. Shu narsani mana qishki bekorchilikmi jo'natib yuboringlar menga. Olib kelib tashlanglar, mana shunaqa narsalarni to'g'rilab beraman. Keyin yozga borib, bahorga chiqib, bahorga ozgina qolganda hamma anani tuxumi ko'tiga tiqilgan payt deydi-yu o'zbeklarda. O'shunaqa bo'lgan paytda kelasizlar, aka qilib bering, uka qilib bering, birinchiga qilib bering deb mana shunaqa qilib kelasizlar. O'shunaqa paytda kelganda mana hozir kerakda mana hech ish yo'q, yo'lda hech kim yo'q, hech kim yoqqa ham yurmaydi, bu yoqqa ham yurib, it ham yo'q ko'chalarda deydi-yu. Mana shunaqa hech kim ishlatmaydigan, ishlamaydigan paytda olib kelib to'g'rilatib olsanglar, akalar o'zingizlarga yaxshi havo olasiz. Ertaga yorib chiqsa-chi, barib kelasizlar. Qatta edi shu jamol usta, uyi qatta ekan deb qidirib kelasizlar baro akalar. Undan ko'ra aborotlarni pasaytirib, to'g'rilab shu narsalarni yaxshilab qo'yganinglar yaxshi avolasiz. Yana o'zingizlar bilasizlar. Men hozir shuni shunaqa qilib qo'ydim, hammasini aborotlarni pasaytirib. To'kida zaryadni relasida yomon ekan. Zaryadni relasini birinchi qo'yib o'zida qilib ko'ramiz har doim. Zaryadni keyin to'k yaxshi bermasa dinamo tekshiramiz. Unda ham dinamo yaxshi bo'lsa, joyida bo'lsa, normada bo'lsa, keyin zaryadni relasini tekshiramiz. Aniq yomon bo'lsa, keyin ya zaryadni relani olib tashlab, yangi zaryadni relani qo'yamiz boshqa. Lekin hammasinikini ham emas, hammasini. Qaysi birlarida zaryadni relasi ishlab turadi, qaysi birlarida zaryadni relasi ishlamaydi qoladi. Qaysi birlarida dinamo ishlamay qoladi. Dinam yaxshi bo'lmaydi. Lekin shuni esingizdan chiqarmanglar. Liboy elektriki buni dinamo yomon. Buni dinamo mamnaqa deydigan bo'lsa, bo'qiyapsan, to'g'rilaringlar. Liboyga. Buni dinamo hamma ishlagan. Men shuncha zubur ko'rgan mahalimda, shuncha zuburni ko'rganimda hali birontasini ishlatib bera olmadim degan muammoim bo'lmagan. Zuburlarda qachon qarasa dinamoni to'g'rilab, dinamodan o'sha tokni chiqarib bera olganman. Ko'p elektriklarda elektrik aytdi deb endi biz sodda xalqimiz o'zbekimiz deydi-yu. O'shanga ko'p elektriklar buni dinamo bo'lmaydi, buni dinamo akkumulyatorni to'ydirmaydi, buni dinamo ishlamaydi deyishadi-da. Mashinani dinamoni qo'y, Matiz dinamoni qo'y deb yotsa. U elektriklarni o'zi tushunmaydi. Nimaganingni aytayman, elektriklarni o'zi tushunmagani sababi mana shu dinamoni o'ziga zaryadni relasi yomon buni, zaryadni relasi ishlamayapti deb shu dinamoni o'ziga mashinani bunday 14 volt qilib beradigan, 14 voltdan keyin tok yo'qib uzib qo'yadigan 14 voltda aniq beradigan dinamoga qo'yiladigan shikolatkani qo'yib qo'ygan nechtasini ko'rdim. Bu dinamda diod yo'q.
bu diyot koyup plus minus qilib berish kerak. Jigulilarni dinamida diyot bor. Plus minus tok chiqadi. 14 volt yetgandan keyin to'xtatib turadigan narsa qo'yish kerak. Ana o'shani chi qo'yinglar. U narsani shunga qo'yib qo'yishadi, keyin tutatib yuborishadi. Tutab ketdi deydi. U unga ishlamaydi. Elektriklarni ham tova qildim deyman, ko'rib hayron qolaman shu elektrikni. O'shaning uchun iloji boricha mana qish bekorchilik aka-ukalar bahorga hali ancha bor, dekabr oyi. Olib kelsanglar chiroyli qilib beraman aka. İlacı bulsa motor bilan akkumulyator o'zini olib kelsanglar ham bo'laveradi. Agar zubri sel olib kelish qimmatga tushadigan bo'lsa, motor bilan akkumulyator yashiklar bilan kabellar bilan dastavka qilib yuboringlar menga. Men sizlarga o'shalarni to'g'rilab qo'yib, ishlatib, obrotlarni pasaytirib, tok sistemasigacha o'lchab, to'g'rilab, yana jo'natib yuboramiz. Shunaqa gaplar. Hozir sizlarga videoni ko'rsatayotganda shu motor, akkumulyator yashik qatlardan yechib, qatdan qilishlarni ham sizlarga ko'rsatib yuboraman. O'sha yerdan yechib jo'natsanglar ham bo'ladi. Seli korobkasi bilan kelishi ham shart emas. Shunaqa gaplar. Aka-ukalar, meni birinchi ko'rib turgan bo'lsanglar, chiqib ketib qolish yo'q. Ko'rsataman, hali yanada yaxshi narsalarni tushuntirib aytaman. Instagramda ham kanal ochib qo'yganman. Jamol usta deb yozsanglar Instagramda chiqib keladi. Hozirgi paytda video yuklamay turibman, bloklangan. Instagram nimaga bloklangan o'zim ham hayronman. Yangiman hali Instagram tushunmaganim uchun, lekin o'tgan ham azob bo'lib qo'yib turaveringlar. Telegramda Piskentda mototabloy remont desanglar gruppam bor. O'shga kirsanglar jonli efirni ko'p qilamiz o'sha yerda. Xo'p, endi ko'rsatamiz buyog'iga. Ha, mana sizlarga yana yangi avnoqani ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, yana bir bora. Xo'p. Zubur mototablogimiz mana, kelgan zubur mototablogimiz mana. Xo'sh. Biz buni hamma narsasini qilib qo'ydik, uni tayyor qilib. Baribir har doim bir xil narsa ko'rsatib turganimiz uchun boshqacharoq yo'nalishda oldim videoni. Mana moydachiga qo'yib qo'ydim. Sudachiga qo'yib qo'ydim. Amper datchigi telefon bo'lib qoldi. Mana shu hamma datchiklari qo'yildi, boshqa qilindi, ko'rsatib, to'g'rilab. Zaryadni relasi o'ziniki yaxshi bo'lmadi. Mana birinchi o'zi zaryadni relasini o'zinikini qo'yganimizda beroqdan teshiladi, kichkinaroq bo'ladi. Keyingisi kichkina mototabloylarni shuni qo'yaman doim. Endi uni qo'yib, zaryadni relasi tokini to'g'rilab, yaxshilab qilib berdim, xudo xolisa. Davlinasi endi yurganda hozir yog'i quyuqligi hisobiga juda kam ko'tarilmoqda yo yarim birga ko'tariladi. Boya bir tok sistemalarini ko'rib, obrotlarni o'lchab joyiga qaytarganimcha birdan oshib qolgan ekan. Endi shuni to'g'rilab qilib beramiz endi shu narsalarni. Xo'sh. Men bu avnoqa bo'lmaydi filtr. O'zliq filtr ko'rib o'yla, mana shu filtr bo'lmaydi. Bo'lsa ham olib tashlanglar bu o'zliq filtrni. Xo'p, bunaqa o'zliq filtr o'rniga mana bunaqa o'zliq filtr qo'yinglar, mana ko'rdinglarmi? Shunaqa o'zliq filtr bo'lsin. Buni o'rniga. Xo'sh. Mamamizni qo'yganim yo'q edi. Yangida ko'rasizlar, mana mana shunaqa luft bo'yotibdi. Luftini yo'q qilib qo'yinglar iloji boricha. Lekin luftini yo'q qilganinglar bilan obrotni baland deydi, mana aylantirdim ancha u beriroqda edi. Keyin bu luftni mana mana tagiga kirib ketib qoladi. O'shaning uchun shunisiga qaranglar, ammo obrot 3100 obrot ekan, lekin yomon baland ekan. Tok sistemalarni joy-joyiga qo'ydik. Mana faraga kabel, mana nolga kabel. Hammasini to'g'riladik. Xo'sh, antifrizni ham o'lchadik. Antifriz mana qaranglar. Ko'rdinglarmi? Datchik noto'g'ri deganlarga yana bir ko'raveringlar, fakt bu. Mana datchik 40 gradusda turibdi, minus 40 da. Mana bu qizil degani minus 40. Mana qarang.
Ben minus 40 gördüyüm. Ben gördüyüm. Bana bu datçik buladı. Antifriz maşına olacağını. Hop. Bunun antifrizi yakışı durarken. Yine ne malardım şimdi. Şuna kadar mayda cüdalarını toğullab. Kıverdim. Mesela kış külleri böyle diken bursa. Op kizeyle. Eğer akıla akıla op köpteşesiyle. Seylik zubur op köpteşesiyle. Hala seyle. Hala seyle. Akılmaydır yaşı gibi. Ama ben bir deden yeciyle de. Törtte buldu. Bu taraf bu taraf ikti ikti. Törtte buldu. Ben bir yaşı gibi olan op kiyle. Ama motoru. Tekiden törtte buldu diyeceğiz de. Kabel babılları bulan. Bitti moşinanın bagajı gördüceli. Yengil moşinanın bagajı dikeli uğradı. Gönderse bu. Hala zeyli şuna op kiyle. Lekin kıldır o geyli uziyle yakışı. Bahar sezonlarda. Basıp işleti uğrasıyla karamasın. Aslanacağız ki. Tuk vermeye kaldı, tuk işlemeye kaldı. Ya bu masam soğuk kızıp gitti mi, yağım anık gitti mi deyip baş ağrıkım izdi. Bu mayda açık demeye koyuladı. Kazır gibi payıda köpçülü çıkış attı. Ben telefon kılıp, hakem motorum işlep kaldı, motorum eğlenmeye kaldı dedi. Ha hop demeye eğlenmeye kaldı dedim. Bilmesem dedi, yağlar yakışı mı, davlinesini çizsem yok. Davlinen bilmiyorum ben dedi, yağı joyda ikinci çizgide durup da yakışı işlep yürümen dedi. Yağını motorda obir örgen ile bilen, davlina maslinni nasos beradi davlinani. Davlinani ko'tarilmay, kamayib ketsa, maslin nasos yog'i qaydamaydimi? U turaveradi ikkinchi chizig'ida. O'zgarmasdan. Xo'p, shkiflari lekin 96 motor ekan u. 96 motor ekan. Mana 95-96 motor, lekin shkifi ikkitali 180 ni korobkasidagi Amına kası koyulgen nima dedi şkifi. Valam perişin valam şunaka. 182 koyulgen bile içi de gişe sınırla bari bir kıl buladı. Burası da ulan gidi bitti nakilatken bunun içi de. Koyarlar da ikti nakilatken. Ho pülügülü grupkası bana. Pülügülü grupkası. Kurusulan maşın dokka gendi. Maşın dokkara gendi. Lemih 3'ünü kurmasından ben poloy düzken kuruşkuyum. Poloy düzke bir yaka gitken, lemih 3'ü yaka gitken. Keyin buni hozir egasi taqib qo'ygan, prosta uni itorib qotirib qo'yish kerak. Shunda ma'lum likillash yo'q bo'lsa, yanada yaxshi haydab aniq sela bo'ladi. Xo'sh. Yana nima? Agar plugilarni mana shunaqa bo'yotgan bo'lsa, plugilarni ham qo'shib, korpusiga bilan olib kelsanglar, havo yaxshi kunlari to'g'irlab beraman qo'ldan kelgancha yaxshilab. Agar uyimda Kep uyumda qibering didiyon ile bo'lsa, mani Telegram gruppamda Piskentda Jamol ustaya Piskentda Motoblog remont degan gruppam bor. O'sha Motoblog remont degan gruppamga kirsanglar, Tolpaga degan odam bor. O'sha juda ancha mutaxassis bo'lib, spetsialist bo'lib ketganlar. Uyingizga borib, Farg'ona voqa bormi, vodiy bormi borib uyilarga flugilarni grupga qilib beradilar. Xo'p, agar topolmasangiz, lichkamga yozsangiz Telegramda sizlarga shu narsani men ssilkasini tashlab beraman. Gruppamga a'zo bo'lib qo'yasizlar. Xo'sh, kelaveringlar akalar, assalomu alaykum. Shunaqa gaplar akalar, ukalar, Zubur motoblogidan olib kelaverasizlar. To'g'irlab mash holatiga keltirib beramiz qo'ldan kelgancha. Shunaqa gaplar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat.